Uzbekistan Airways siz uchun nimani anglatadi? Bu intizom, mas'uliyat va eng kichik tafsilotlarga e'tibor. Men uchun faqat ish emas, bu mening hayotim. Osmon yanada yaqinroq bo'lishi. Mening orzularim haqiqatga aylangan joy. Aniqlik. Xavfsizlik. Meni har kuni o'sishimga imkon beradigan jamoa. Sevimli hobbi singari zavq beradigan ish. Mening tayanchim va ilhom manbai. Har bir qadamga e'tibor. Intizom. Irzidagi ish. Minglab parvozlar. Uzbekistan Airways men uchun Markaziy Osiyo qanotlari. Cheksiz imkoniyatlar. Oila qadriyati. Yo'lovchilar ishonchi. Faxrlanadigan ish. Mehr va g'amxo'rlik. Mening g'ururim. Kelajakka ishonch. Amerika, Yevropa va Osiyo. Bu har birimizda tarixning bir qismi bo'lish imkoniyati. Xavfsizlik, barqarorlik va qulaylik. Odamlar. Yo'lovchilarning tabassumi. Osmonga bo'lgan muhabbat. Yuqori standart. Shunchaki ish emas, balki hayot tarzi. Yuqoriroq uchish imkoniyati. Ertangi kunga ishonch. Hayotimning bir qismi. Hamma narsa joy-joyida bo'lishi. Uzbekistan Airways bu mening oilam.